Biz baribir seni zamoningga o'xsholmaymiz. Mana masalan, ilgari 10 metr mato bitta ayolga kiyim bo'lgan, to'g'rimi? Ammo bizning davrga kelib 1 metr mato bitta ayolga oshiqchalik qilyapti. Kim uchun harakat qilyapman o'zi? Bir kunlik kayf safosi uchun yashaydiganlar uchunmi? Yoki o'z vatan madhiyasini bilmaydiganlar uchunmi? Yoki vataningda urush bo'lsa, qayerda qolarding desa, chetga qochib ketardim deydiganlar uchunmi? Mana shu oxirgi zamoni yaqinlashgan sari joy namozining narxini oshiradigan insonlar uchunmi? Kim uchun o'zi? Aytdim ochig'i. Xullas gapimni eshit. To'g'ri, o'z zamoningdan norozi uzursan. Lekin menchi, bizchi. Otam mana shu sizning kelajagingiz uchun urushga ketgan. Akam ham. Yoshim hali 18 ga to'lmagan bo'lsa ham oilamga bosh bo'lib qoldim. Xo'sh, mana shu go'zal kelajagingiz uchunmidi? Mana shu uchunmidi hammasi? Bu savollarimga kim javob beradi? Menga qara, o'zingizni unutyapsiz. Qandaydir Yevropa dedingiz, Yevropa dedingiz. Madaniyatini olib kirdingiz. Ta'limotini olib kirdingiz. Qandaydir o'z g'usulini bilmaganlarni. Mayli, o'zingiz bilarsiz balki. Yaxshi bo'lar hammasi.